Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarim, hamkasblarim, qadrdonlarim, gruppadoshlar, hammalaringni g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Man sizlarga bugun Global Trade kompaniyasini mahsulotlari haqida qisqachagina qilib tushuntirib bermoqchiman. Bu bizani Global Trade kompaniyasini mahsulotlari. Bizani asnovniy mana shu ikki xil balzamimiz, Perfect Lux'imiz bor i Vital Lux'imiz bor. I Paul Spring. И mana shu juda ham mani sevimli zubni pastalarim mana. Juda ham zo'r effektda gap bo'lishi mumkin emas. И bizada yana immunoluksimiz bor, и kosmetikamiz bor. Общий bizani Global Trend kompaniyasining 6 xil mahsulotlari mavjud. Asosiy bizani mana shu 2 xil balzamimiz. Bu balzamlar mahsulotlarimiz hammasi 100% tabiiy mahsulotlardan tashkil topgan. Ularning tarkibi 189 xil giyohlardan tashkil topgan. 250 xil makro mikro element bor tarkibida. 88 ta ksanton bor. Ksantonlar nima uchun kerak organizmga? Ksantonlarimiz, misol uchun rak uchragan hujayra, kasal hujayralarini o'sha ksantonlarimiz immun kuchli antitsidan o'sha joyida bloklash xususiyatiga ega. Bizda onkologiyalardan juda ham zo'r rezultatlar bo'yapti, sababi mana shu 88 ta ksanton bor tarkibida o'sha kasalga uchragan organizm hujayralarini o'sha joyda bloklab boshqa hujayralarga o'tkazmaydi. O'shaning uchun rezultat zo'r, o'sha boshqa organizmlarga metastaza berdirtirmaydi. O'shani hisobiga ksantonlarimiz juda ham kuchli antioksidant hisoblanadi. Yana buni tarkibida bizada 40 xil dengiz o'simliklaridan tashkil topgan. Dengiz o'simliklari bilasizlar, juda ham yodga boy, inson organizmiga yod miqdori juda ham kerak, zarur. O'shani 40 xil dengiz o'simliklari borligi sababli bizani bu nano balzamlarimizni iste'mol qilganda buqoq kasalliklaridan juda ham zo'r rezultatlar olinmoqda. Yana buni tarkibida 4 xil jenshin bor. 4 xil jenshin bilasizlar, insonga jenshin quvvat beradi. Erkaklarda, ayollarda uchraydigan har xil muammolarni hal qilishga yordam beradi, quvvat beradi. Erkaklarda prostata bezi shamollashiga yordam beradi. Ayollarda mioma, kista, polip har xil o'simlik kasalliklariga juda ham yordam beradi. Yana buni tarkibida kuinzin kudiyesit bor. Kuinzin kudiyesit insonning organizmi, ichki organizmini yoshartirib, insonning umrini uzaytiruvchi xususiyatga ega. Bu mahsulotlarimizni iste'mol qilganda shunaqa haqiqatdan seziladi. Yuzingizdagi ajinlaringiz ketib, ranglaringiz tiniqlashtirib, odamni shunaqa energiya bag'ish etadi. Mani o'zimda xronistika ustalasidan 4 kunda qutulganman. Haqiqatan ham juda ham zo'r, o'zingiz uchib yurgandek his qilasiz. Buni 1000 marta eshitgandan 1 marta o'zingiz iste'mol qilib ko'rishingizni tavsiya qilib qolaman. Yana buni tarkibida asalarining onalik suti qo'shimchasi bor. Bilasizlar, asalarining onalik suti juda ham noyob, qimmatbaho topilmas desak ham bo'ladi. Yana bularning tarkibida anorni naturalni soki bilan mangustin o'simligini naturalni soki qo'shimchalari mavjud. Bular Paul Spring bu. Paul Springda mana shu aytib o'tgan hamma elementlarimiz bu rastitsiyaviy konsentratda 100%. Bularimizda, balzamlarimizda esa 30-40% o'sha ham aytib o'tgan mikro makro element hamma qo'shimchalarimiz mavjud. Mangu bu Perfect Lux'da mangustin naturalni soki qo'shimchasi qo'shilgan. Bu bunda Perfect Lux'imizda anorni naturalni soki qo'shimchasi ko'proq qo'shilgan. И bizani mashhur mana shu zubniy pastalarimiz, bu kunduzgi kungi, bu kechki paytga ishlatiladigan zubniy pastalarimiz. Bu balzamlarimiz necha yoshdan necha yoshgacha tavsiya qilinadi. Bu balzamlarimiz 3 kunlik chaqaloqdan yoshi keksa hammaga bemalol tavsiya qilsak bo'ladi. Buni ichish tartibi ham juda ham qulay. Ertalab nahorga yarim soat nahordan mana zavtir qilishingizdan yarim soat 40 minut oldin iste'mol qilasiz. 40 minutdan keyin bemalol zavtiringizni qilishingiz mumkin. Bu bir mahaldan 5 mahalgacha insonni o'zini holatiga qarab tavsiya qilinadi. Bu hamma bu natural balzamlarimizni hamma ichishini tavsiya qilib qolaman. Hozirgi paytda ayniqsa pandemiya paytida bu juda ham insonlarga juda ham zo'r yordam berib kelmoqda. O'zimizni tanish bilishlarimiz ichida ham pandemiya mana shu koronavirusga uchraganlar bo'ldi. Mana shu mahsulotlarimizni iste'mol qilib, mana shu balzamlarimiz, mana shu Paul Springlarni iste'mol qilib, 2 kunda o'zlari oyoqqa turib ketdi. Buni hozirgi paytda hamma ichishini tavsiya qilaman. Bu nima uchun kerak? Bu mahsulotlarimiz birinchi o'rinda immunitetni ko'tarib, insonning qonini tozalovchi xususiyatga ega.
Naturalni mahsulotlar hech qanaqangi hayvon yog'lari, sintetika hech qanaqa qo'shimchalar qo'shilmagan. Men sizlarga mana shu nano balzamlarimizni ichishingizni tavsiya qilib qolaman. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar.